Shu kunlarda yurtimiz bo'ylab yangi yil tantanalari keng nishonlanmoqda. Albatta, bu bayram kichkintoylar uchun unutilmas va mo'jizalarga boyligi bilan ajralib turadi. Ularga eng katta tuhfa esa prezident sovg'asi. Har doimgidek joriy yilda ham Qarshi shahridagi Muruvvat internet uyida tarbiyalanayotgan imkoniyati cheklangan bolalarga prezident sovg'alari topshirildi. Yurtimizda bolalarga berilayotgan imkoniyatlardan bolajonlarimiz juda xursand. Bundan keyin mana shu Qo'g'irchoq teatridan aktyorlar kelib mana shu o'zlarining chiqishlari bilan bolajonlarimizni shu ruhiyatiga ruhiyat qo'shib juda xursand qilishdi. Hozir bayram kayfiyati davom etyapti. San'atkorlar tomonidan ashular, raqslar bo'layotibdi. Yurtimizdagi bari bolajonlarimizni chin yurakdan tabriklaymiz. Mana shularning hammasiga sog'lik, salomatlik, yurtimiz tinch bo'lsin, prezidentimiz omon bo'lsinlar. Shu kuni viloyat hokimi Murodjon Azimov tashrif buyurib, bolajonlarni bayram bilan tabriklab, mamlakatimiz rahbari tomonidan yuborilgan sovg'alarni hadya qildi. Mana shu sovg'alarni, demak, mana shu bolalarimizga, farzandlarimizga taqdim qilamiz. Shu munosabat bilan mana shu yerda mehnat qilayotgan aziz opa-singillarimizga ham o'zlarimizni juda katta rahmatlarimizni aytamiz. Men o'tgan yili kelganimga ham ta'kidlagandim. Hozir yana shuni aytaman. Va bu gapni aytishdan hech qachon charchamaymiz. Bu yerga bir matonatli, sabr toqatli opalarimiz ishlaydi. Har kimning ham qo'lidan kelmaydi bu yerga ishlash. Shuning uchun mana viloyat hokimligi nomidan, butun jamoatchiligimiz nomidan ham sizlarga mingdan-ming rahmatlar aytamiz. Qolaversa, rang-barang archa, qorbobo va qorqiz chiqishlari bolalar qalbida bir umr esda qolarli lahzalarga boy bo'ldi. Savob ishni har kim har kuni qilish kerak. Zero chiroyli ish va yaxshi amal xalqimizga xos fazilatlardan biridir.